Assalomu alaykum, assalomu alaykum obunachilar. Mana sizlar bilan Qo'qon yangi bozoridan video olyapmiz. Shanba kuni ertalab mana ko'raverasizlar. Bir boshdan narsalarni tanishtirishni boshlaymiz. Like bilan obuna bosib qo'ying. Boshladi. Bularimiz 120 mingdan, размер lar standart. 50 dan 56 gacha tushaveradi. Ularimiz tonikilar вообще скидка narxda 75 ming so'mdan. Размер lar 46 dan 54 gacha tushaveradi. Like bosib qo'yinglar. Dahshat скидка azob. Buni nech pul deb o'ylayaptilar? Sizlarga 50 ming so'mdan скидка da. Alohida alohida ajraladi. Mana Xitoy. Xitoyda ham sindirishga bo'ladi. Bularimiz скидка da 55 ming so'mdan. Размер lar standart. Tepadagilar 120 ming so'mdan, 46 dan 54 gacha tushaveradi. Uni ichi alohida kamzir ajralib turganlar ham sizlarga 100 mingdan qilib beramiz. 280 dan sotilgan. Va pidjaklilarimiz, buni ham 100 mingdan qilib beraveramiz sizlarga. Kofta yubkamizni 85 dan qilib beramiz. Ichki ko'ylaklikni 130 mingdan qilib beraveramiz. Размер lar standart. Eng bombasi, videoni oxirigacha ko'rsalaring, bitta скидка qilib beraman sizlarga. Ko'raverasizlar. Mana obunachilar, Telegramga kirgandan keyin Telegramni поиск ga "Оптом Dilnozaxon" deb qidirasiz. "Оптом Dilnozaxon" brendi chiqadi birinchida. Kirib deb qo'shilishni bosib qo'ysangiz, mana shu bizni gruppa. Ссылка lari "Оптом Dilnozaxon". Mana shu yerda оптом narsalar joylanadi. Telegram kanalimizga o'tib olinglar. Telegram kanalimizda ham qo'yib qo'yamiz. Faqat оптом narsalar bo'lardi. Mana sizlarga YouTube'ga ham qo'yyapmiz. Kommentdan kirib o'tsanglar bo'ladi. Eng mana скидка narsamiz. 380 ming, 400 mingdan sotilganlar 75 ming so'mdan mana. Ko'raverasizlar, bunaqa narxda yo'q O'rta Osiyoda ham. Like, obuna bosib qo'yinglar. Yana bitta скидка mizni ko'rsatamiz. Mana bularimiz 75 mingdan. Buni ham 75 ming qilib beraveraman. Bu mayli 80 ming qilaylik. Buni 65 dan qilib beraman sizlarga. Bularimiz 90 mingdan. Размер lari 46 dan 52 gacha, hammasi standart tushaveradi. Like bosib qo'ying. Mana shu videolar yana keyingi hafta ko'rishguncha yangiliklarimiz ko'p bo'ladi. Salomat bo'linglar.